Здравствуйте, дорогие мои подписчики, друзья, товарищи. Вот сегодня 5 января 2026 года. Assalomu alaykum. Вот Nu'man aka. Ha, ketdik endi biz. Mayli. Iya? Ha? Nariga o'tib qo'y. Yo'q, ha? Keling. Вот здесь сегодня сидим. Мухаммаджан звездочный. Вот такие закуски. Если закажете, и сразу готовят ребята. Mana. Mana shunaqangi gaplar. Закуска lar, o'pkaydi, har xil narsa. Qozon mana. За 5 минут все, что готово будет. Сегодня Махамаджан, вот сидим сегодня, Андижанская область, Курган-Тюбинский район, это Чайхана Арал, Чайхана. Это здесь вот ребята, они официанты, которые здесь служат, да, работает. Вот фонтан, это летнее время особенно будет работать здесь. Смотрите, это летние топчаны. Топчаны летние это. Вот сколько здесь. Вот здесь вот казана. Там здесь готовят это. Вот и сегодня сидим и отдыхаем. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Вот и сидим, отдыхаем. Yangi yilda eski yilda ushalmagan maqsad niyatlarimiz yangi yilda bersin. Hammamizga omad, Здравствуйте. hammamiz dastkorlikka, oilamiz bilan, bola chaqalar bilan sog' salomat bo'lishga nasib qilsin. Alloh o'zidan begona qilmasin. Allohdan qolmaydi. Qani, ming bor uzr. Xonobod. Sobirjon mollarni ham quyadi, Sobirjon. Mahmud aka. Sobir, Momi? Aka. Sobir. Muhammad. Hamidullo. Ol, bering, Sobir. Anvarjon. Вот и я. Ha, Вот и я. bo'pti, tojaman. Вот сидим. Maylarning tushmasin deb. Mona ovozi zo'r o'qiydi. Aman ming bor uzr. Молоко mi? Молоко. Malako. Ana. Malaka. Молоко. Молоко. Suqi. Ko'rib edim. Bergan maslahat. Moloko. Choylar bormish hammalarda. Mustafa qali yuribdi deydi. Mustafa Anjanda ekan, nimasini yangasini olib boribdi anaqaga. Tamakilar. Klinikaga. O'sha yerdan chiqib bo'shab kelgandan keyin kelaman degan Yaxshi. nimani qildi? Shunaqangi gap so'z. Ha. Bugungi kun ham 2026 yil 5 yanvar kungilikka mana og'aynilar, akalar, oshna og'aynilar hammamiz jamil-jam bo'lib, Unda ham har oy. Bugungi gapni egasi ana odam Muhammadjon aka degan odam, ana shu odam gap beryapti bugun navbat ekan. Hali tayyor. Ana shunday qilib o'tiribmiz mana endi. Ana shu yerda Вот так и сидим, отдыхаем, друзья. Kechasi bilan tushiribsan. Yaxshi ham Hamidullo usta. kampir maniki sumaydigan bor ekan. O'shanga bersangiz ochib qo'yadi. Yaxshi, olim gapirdi.